İs gazidan zaharlanish. Bu qanday ro'y beradi? Ko'mir, tabiiy gaz va boshqa yoqilg'ilarning to'liq yonmasligi oqibatida undan ajralib chiqqan rangsiz, ta'msiz, hidsiz is gazi insonlarning zaharlanishiga olib keladi. Nimalarni bilish muhim? Gaz plitalardan uy isitishda foydalanmaslik. Qo'lbola va nosos isitish pechlarini ishlatmaslik. Dudburon va morikonlarni noto'g'ri o'rnatmaslik. Ularni turli buyumlar bilan berkitmaslik hamda qurumlardan tozalash. Is gazidan zaharlanish belgilari. Bosh aylanishi, holsizlanish, uyqu bosishi, hushni yo'qotish, ko'z oldining qorong'ulashishi, xiralashishi, eshitish qobiliyatining pasayishi, nafas olishning og'irlashishi, yo'tal, puls va arterial bosim ortishi. Birinchi yordam. Jabrlanuvchini zudlik bilan toza havoga olib chiqish. Zudlik bilan tez tibbiy yordam guruhini chaqirish. Sun'iy nafas berish. Hushsiz holatda bo'lsa, nashatir spirtini hidlatish. Is gazidan zaharlanishning oldini olish orqali siz o'zingiz va yaqinlaringizni ko'ngilsiz hodisalardan saqlagan bo'lasiz. Is gazidan zaharlanishdan ehtiyot bo'ling.